Ассаламу алейкум, достор! Биз бүгүн Жалал Абад Аралдабыз. Бир комната холлго ушундай көрүнүштө натяжной тарттык. Анан душевойго ак матовый болду. Просто эле. Мынау холл. Сонун чыкты. Рекламага түшүрүп, а? Майли. Кимге ушундай кызматтар керек болсо, чалыңыздар. Байланыш номерлери 0990 996 380. Биз устакерлерибизге терең ыраазычылык билдиребиз. Бизди көп объекттерге чакыра турган устакерлер. Устакерлерибиздин жумушун бир көрсөтүп өтөйлүк. Астында номерлерин калтырып өтүп кетебиз. Гипсокартондон потолок. Иштери тегиз, жакшы эле. Буюрса. Мына МДФ. МДФтен мына потолок болушуптур. Анан бияктагысы сплошной эле гипсокартон экен. Кийинки комнатачы. Буягы ошондой эле экен. Устакерлердин дагы номерин калтырабыз. Чалсаңыздар болот.